Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Bugungi mavzuimiz yangi va bo'shli telefonlar haqida bo'ladi. Ma'lumot uchun Andijon viloyati Shahrixon tumani Mobil Center Zohidjon akani telefon do'konidamiz. Tayyor bo'lsanglar, lavhamizni boshladik. A02 modelimiz 232 125 dollar. A03 Kore modelimizdan 125 dollar 32 tali xotira. A03 SMS 155 dollar 32 xotira. A11'imiz 165 dollar 32 xotira. A12'imiz 32-64 xotirasi bor. 32'si 165 dollar 63 tali 185 dollar. M12'imiz 175 dollar 32 xotira. A22 32-64 xotiradan ko'p-ham. Bunisi 230 dollar, bunisi 270 dollar. Endi mini telefonlarga kelsak, mana eng ommabop Poco X3 Pro 8 ga 256 xotira 300 dollar. M3 Pro 5G 6 ga 128 255 dollar. Xiaomi 11 Lite 8 ga 128 5G Neo degan yangi modeli 210 dollar narxlari ancha tashlagan, olib boringlar, yaqinda yana ko'tarilib ketadi. Note 11 mana yangi chiqqan model. Narxlari sal tushib qoldi. 238 dollardan beryapmiz. 6 ga 128 xotira. Buni pastroq xotiralari bor, yana ham 10 dollar, 15 dollar arzonroq. Note 10 Pro Max 108 megapiksel, 6 ga 128 xotira. 310 dollardan. Note 10 S'larimiz 6 ga 64, 6 ga 128, 250 dollar, 227 dollardan beryapmiz. Redmi 10 6 ga 128, 4 ga 128, 6 ga 64 xotiralari bor. 230 dollar, 220 dollar, 210 dollardan beryapsiz. Redmi Note 15G 4 ga 128 xotira 200 dollardan beryapsiz. Ularda ham narxlar ancha yengillab qoldi. Redmi 9'larımız var. 4 ga 128, 4 ga 64 xotiralarimiz 170 dollarga 150 dollardan narxlari. Aziz do'stlar, sizlar uchun ajoyib yangilik. O'zbekistonda yagona telefon bozori Telegram kanali o'z faoliyatini boshladi. Siz bu yerda barcha telefonni narxlaridan xabardor bo'lishingiz, sotib olishingiz yoki sotishingiz mumkin. Ishonchli va sifatli xizmatlar barchasi siz uchun. Kanal silkasi videoni opisaniyasida bo'ladi. Qaytgancha kanalimiz nomidan murojaat qilsangiz, maxsus bonuslarga ega bo'lasiz. Telefon bozori Telegram kanali siz bilan. iPhone'larimiz ozgina ishlangan. iPhone X 256 tali xotira, yonkislari 81, 330 dollarga beramiz. Keyingisi mana iPhone 12'larimiz. iPhone 12'nin o'zi 64 tali xotira, yonkisi 98, karobkadagi dokument hamma yo'q bor. 620 dollar. iPhone 12 Pro xotiralari 256, yonkislari 91, karobkadagi dokument hamma yo'q bor. 850 dollar qilib beramiz. Redmi 9A'larimiz 32, 64 xotiralari bor. 32 tali xotiralarini 120 dollardan, 64 xotiralarini 130 dollardan qilib beryapmiz. Keyingi oxirgi modelimiz Redmi 9K. Ularni 150 dollardan qilib beryapmiz. 64 taligini, 32 taligimiz tugab qoldi. Rabochiy telefonlarimizga kelsak, S9 4 64 tali 150 dollar. S8 Plus 4 64 tali bu ham 150 dollar. A6'mız 100 dollar, 3.32 bo'ladi. A41 4 64 180 dollar. A31 4 64 170 dollar. A51 6 ga 128 200 dollar. Bu yoq endi Mi modellarimiz. Mi 4X ixcham telefon 3.32. Ular 60 dollardan. Mi 5 Plus 4 64 tali xotira bu 80 dollar. Note 8 Pro'imiz 180 dollar, 6 ga 128 xotira, Redmi 9A 3.32. Xo'p, 105 dollar. Redmi Note 9S 4 64 tali xotiramiz, bunimiz 160 dollar. Redmi 10 4 64 talik 170 dollar. Redmi Note 10
180 dolar. Bunisi Redmi Note 10 da 175 dolar. Pamitlari qanaqa? Pamitlari 464 ekan. Mhm. Bular endi yangi xohlovchilar uchun mana Samsung Galaxy Tab A7 zo'r sim kartalari ham tushadi, bir garanti narxlari ham orzon o'rtam narxda 175 dollardan qilib beramiz. Pamiti nechchi buni? 3.32 bo'ladi, sim kartalar o'qiydi. Garantiyasi 1 yil. AirPodslar ham bor? AirPodslar ham bor. Original ko'proq arzonroq modellar, Pro 5lar. Bular qanaqa? Bularni aytdikmi? Bular ham 909K bularda o'sha nimalari qolgani. Mana aziz do'stlar, bugun sizlarga yangi va bo'shin telefonlarni narxlarini tanishtirib o'tdik. Agarda kimdir bu telefonga qiziqish bildirsa, Zohirjon akamizga telefon raqami videoni sallohasida bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Shu o'rinda eslatib qo'yamiz, bu telefonlarni faqatgina vodiy bo'ylab yoki Toshkentgacha dastavka qilib berishar ekan. Thank you.